Assalomu alaykum, hurmatli Pakapak muxlislari. O'tgan safar A52 hamda A32 smartfonlarini videoga olgan edim. 10 mingdan ortiq odam ko'ribdi. Buning uchun rahmat. Va izohlarda ko'pchilik A72 smartfonini so'rabdi. Buni ko'rgan Arena Markaz do'koni bizga mana A72 smartfonini taqdim qildi va ko'pchilikka ma'qul bo'lgan aynan qora rangda. Va menimcha hozir aynan shu smartfonlarning solishtiruvi sizlarga qiziq bo'ladi degan umiddan boshladik. Fursatdan foydalanib Arena Markaz do'koniga katta rahmat. Mana shunday bizning kanalimizni kuzatganlari uchun va bizning obunachilarning iltimoslarini inobatga olganlari uchun va sizga A72 bo'ladimi? A52 bo'ladimi? 32 bo'ladimi yoki boshqa smartfon bo'ladimi? Ularni Arena Markaz do'konlaridan offline yoki onlayn ravishda xarid qilishingiz mumkin. Birinchi navbatda endi agar rangini e'tiborga olmasak, albatta A72 kattaroq smartfon. O'tgan safar ham aytgan edim, A50, A51 smartfonlari juda ko'p sotilgan butun dunyoda va menimcha A52 ham buni davom ettiradi va A72 bundan qolishmaydi, chunki ba'zilar uchun kattaroq bo'lgan smartfonlar muhimroq. Tashqi ko'rinishidan ikkalasi bir xil. Agar hajmini e'tiborga olmasak va albatta rangini, endi men ataylab qorasini so'radim, chunki ko'pchilik qorasini yoqtiradi. Agar xohlamasangiz, mana bunday ko'k yoki pushtirang versiyalari ham bor. O'zbekistonda oq versiyasini ko'rmadim, lekin dunyoda oq versiyasi ham bor. Bu ham chiroyli. Demak, kameralar joylashuv jihatdan bir xil smartfon. Atroflari, tepasi mana yon tomonlari, pastki qismi hammasi bir xil va orqalari ham bir xil. Ikkalasi ham plastik, matovi plastik, sifati yaxshi, lekin baribir plastik. Atroflari ham plastikdan va old tomonidan ikkalasida ham juda ham sifatli Super AMOLED displeylar. Faqat bunda 6.7, bunisida 6.5 dyum. 1080x 2400 piksel. Corning Gorilla Glass 5 deb yozilgan ikkalasida ham. Ularning farqi faqatgina ichki ko'rsatkichlarida va kameralarning bir opsiyasida. Demak, ichki ko'rsatkichlar jihatdan protsessor ham bir xil, shu Snapdragon 720G. Ko'pchilik blogerlar yoki turli xil forumlarda nega 720G, nega undan yaxshiroq emas degan izohlar qoldirilgan. Men ham qisman bu izohlarga qo'shilaman. Chunki 720 sal kuchsizroq protsessor, hali buni speed test qilamiz ikkalasini. Chunki bunisida operativ xotira 4 yoki 6 yoki 8, ya'ni 52 da, 72 da 6 yoki 8. Menda hozir 52 4 GB va 72 6 GB. Doimiy xotirasiga keladigan bo'lsak, bu yoki 64 yoki 128 yoki 256 GB. Bunisi 128 yoki 256 GB, 64 GB versiyasi mavjud emas. Qo'shimcha xotiraga kelsak, ikkalasida ham flash karta uchun imkoniyat bor, lekin yoki bitta sim karta va flash karta yoki ikkita sim karta ishlatishingiz mumkin. Uchalasini birdaniga ishlatish imkoniyati yo'q. Va O'zbekistonda asosan 4K64 versiyada sotiladi. A52, A72 esa 6K128 versiyada sotiladi. Menda aynan hozir shunday versiyalar, bularni hali solishtiramiz tezligini va o'zingiz ko'rasiz. 4 GB operativ xotira yetadimi yoki 6 GB'larni olish kerakmi? Va yana bir katta farqlardan biri bu optikada, demak A72 da 3 martali optik zoom bor. 52'de faqatgina 2 martali, u ham bo'lsa asosiy kamerasining ichida alohida obyektiv mavjud emas bu uchun. Shunda farq qiladi. Asosiy kamerasi 64, bunda ham bunda ham telefoto kamerasi, ya'ni 72'de 8 megapiksel, aynan o'sha 3 martali zoomga ega va 12 megapikselli ultra wide va 5 megapikselli makro. A52'de esa 64 megapikselli asosiy kamera, 12 megapikselli ultra wide, 5 megapikselli makro va 5 megapikselli chuqurlik uchun bo'lgan qo'shimcha kamera va menimcha doimo aynan
shu qo'shimcha chuqurlik uchun bo'lgan kamera faqatgina son uchun qo'shiladi, ya'ni u hech qanday foydasi ham tegmaydi. Old kamerasi ikkalasida ham 32 megapiksellik. Endi navbat foto va video testga. Full HD 30 FPS. Full HD 30 FPS 0.6 2x 3x farqiga e'tibor bering. Zoomda juda katta farq bor. Ikkala smartfonga ham Full HD 30 FPS olyapman. Ikkalasi ham 60 FPS oladi, faqat 60 FPS da linzalarni o'zgartirib bo'lmaydi. Demak, 72 da 3x, 52 da 2x. Stabilizatsiya. Mana endi stabilizatsiyasi yondi. Farqi bormi? Shunchaki solishtirish uchun Full HD 60 FPS. Nazarimda 52 sal yorug'roq olyaptimi? Mana konturlarni qarang. Aniqroq ko'rinyaptimi? Misol g'alat. Barglar mana. Nima deb o'ylaysiz, qaysi biri yaxshiroq? Mana endi old kameralariga Full HD 60 FPS. Xo'sh. Sifat mana shunday. O'tgan safar aytish esimdan chiqibdi. 52 smartfonimiz stereo ovozga ega, 32 ga nisbatan bu yaxshiroq albatta. Buni ko'pchilik izohlarda yozdi. Hozir ikkalasining ham stereo ovozini tekshiramiz. Mana endi A72 ga o'tamiz. Farqiga uncha bormayapman. Menimcha ikkalasi bir xil, lekin mana bu tomondan kelayotgan ovozi mana bu tomondan kelayotgan ovozi bilan bir xil emas. Demak, 1.5 demak, bu yarimtali ovoz, ya'ni faqat shu yuqori chastotalarni chiqarib beradigan, bunisi shu to'liq barcha chastotalarni chiqarib beradi. Demak, bu ham yomon emas. Serial qo'shilganining o'zi yaxshi va yana bir qo'shimcha qilishgan. Izohlarda, ya'ni IP67 standarti bo'yicha ikkala smartfon ham himoyalangani aytmabsiz. 32 dan farqli ravishda A52 himoyalangan, ya'ni suvga sho'ng'ishi mumkin. To'g'ri, buni ham aytish esimdan chiqibdi, mening aybim va buni kuzatib turib, izohlarda meni to'g'rilagan barcha obunachilarimizga rahmat. Demak, 72 ham, 52 ham IP67 standarti bo'yicha himoyalangan. Lekin shunga qaramasdan men bular bilan cho'milishni maslahat bermayman va adashmasam suvga tushgan smartfon hech qanday garantiyaga ega emas. Mabodo endi o'zingiz uchun bilib oling. Lekin suvga tushib ketsa, buzilib
qolmasligi ehtimoli katta. Mana endi biz sevgan, shaxsan o'zim sevgan speed test o'chirib yoqishdan boshlaymiz. Xo'sh, mana o'chdi, bu ham o'chdi. Qani qaysi biri tezroq yonadi? 1 2 3 Bu 4 GB'li, bu 6 GB'li operativ xotiraga ega. Yetmiş iki salgina tezroq yondi. Keling, ko'p boshqa ilovalar bilan test qilmaymiz-da. Hozir faqatgina biz sevgan, biz bilgan, biz kutgan PUBG Mobile'ga kirishga harakat qilamiz birdaniga. 1 2 Ani qaysi bir tezroq yonadi? Deyarli bir xil, hattoki 52 tezroq ochdi. PUBG'chilarni hozir triggerga o'ynadik, mana shu ovozlarni eshitib borib hozir sразу PUBG'ni yoqadi. Aytgancha barmoq izi skanerini keling hozir tezligini tekshiramiz. 1 2 3 Ye. Bo'lmadi-yu. Ikkalasi ham ishlamadi-yu. Mana. Faqat ma'lum bir burchak ostida bosish kerak. Shunda ochiladi. O'zarostan ham ekran ostidagi skanerlar uncha yaxshi emas. Internetda ham shunday deb yozilgan. Xo'sh, yana nimasi qoldi? Batareykasi. Batareykasi bunda 5000 mAh, bunda 4500 mAh. Albatta 5000 mAh bo'lgani yaxshi va qizig'i shundaki 32 smartfonda ham 5000 mAh edi. 32 smartfonning shu yagona yaxshi tomoni ham shu 5000 mAh batareyka o'rnatilganligida. NFC'si mavjud, simsiz zaryad olmaydi, suvdan qo'rqmaydi, buni aytdim. Va mana endi eng asosiy tomoni narxlarga kelamiz. Narxlari quyidagicha. 4K64 versiyasi 3,689,999 so'm. Mana 72ni 6ga 128 versiyasi 4,569,999 so'm. Bu endi agar birdaniga olmoqchi bo'lsangiz shu narxda, agar rasrochka, ya'ni bo'lib to'lashga olmoqchi bo'lsangiz, bu 260,999 so'm. Oyiga 24 oy rasrochkaga bunisi 324,999 so'm 24 oy bo'lib to'lash sharti bilan. Menimcha birdaniga olgan yaxshi, lekin agar kimdir bo'lib to'lash sharti olmoqchi bo'lsa, shu Arena Markaz do'koniga murojaat qilishi mumkin, ulardan bemalol xarid qilishi mumkin bo'ladi. Xo'sh, mening xulosalarim shuki, agar sizga kattaroq hajm shart bo'lmasa, 52ni o'zi yaxshi. Lekin bunda 4 GB operativ xotira borligini eslatib tutishingiz kerak. Qolaversa, buning kamerasi ham buning kamerasidan qolishmaydi. Faqatgina mana bunda 3 martali optik zoom bor. Ba'zi vaziyatlarda bu qo'l keladi. Nimandir yaqinlashtirib ko'rsatish uchun, yaqinlashtirib rasmga yoki videoga olish uchun. Shuning uchun o'zingiz tanlang. 72 ning yana bir qulayligi qutisida ana 25 wattli charger keladi. Ya'ni buni qo'shimcha xarid qilishingiz shart emas. 52 da esa oddiy 15 wattli adashmasam quvvatlagich kelyapti. Demak, bu albatta tezroq ishlaydi, tezroq zaryadga to'ldiradi. Ikkalasi ham 25 wattli supercharger ni qo'llab-quvvatlaydi, lekin 52 ning qutisida 15 wattli quvvatlagich joylashtirilgan. Ularning borligini o'ziga ham rahmat, lekin quloqchinlari yo'q. Bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Siz albatta izohlarda qoldiring, qaysi biri sizga ma'qul bo'ldi. Shaxsan men 52 ni tanlagan bo'lardim uning hajmi uchun. Lekin sizga 72 smartfoni yoqqan bo'lsa, uni izohlarda qoldiring. Keyingi videolarda yangi gadjetlar va balki avtomobillarni sizlarga ko'rsatishni boshlaymiz. Izohlarda shu avtomobillarni ham obzor qiling deb yozgan ekanlar. Bu iltimoslarni inobatga olamiz. Sizlar bilan Umid Gafurov.
va ekran ortida Akmal Abdullayev edi. Ko'rishguncha, faqat.